Ana yana bir o'yinimiz shartimiz. Endi bu 3-inchisi bo'lyapti-yu. 3-shartimiz ism familiyalarni yozishni bilasizlar, a? 3-sinf, 1-sinfsizlar-ku. Ism familiya, tug'ilgan oy, yilni yozasizlar. Nechagacha? 5 ta yozib berasizlar. Nechagacha sanaysiz? 15 gacha sanayman. 5 ta yozib ism familiya, yillaring, tug'ilgan sanagacha yozib bergan, ana shu g'olib bo'ladi. Tayyormisizlar? Tug'ilgan sanam bilmayman lekin. Amal. 22 sentyabr. Nima? 22 sentyabr. Sentyabrni Sen bilasanmi? yozaymi? Yilimizni ham. Sentyabrni ham yozaymi? Ha, yil, oy. Tayyormisizlar? Boshladik. Vaqt ketyapti. Nima dedingiz? Tug'ilgan sanamni. Sentyabr. Sentyabr 22 ni yozaymi? 22 sentyabr. 22 qilayman. Yana bitta 0 qilayman. Yo'q, 2 ta 2 bo'lganda 22 bo'lmaydimi? Mana. 202 bo'lib qoldi. Mana 2 bu 0. Sentyabr deb biz. Akang g'olib bo'lyapti o'zi. Chiroyli, tez yozishga harakat qilinglar. Sanashim esdan chiqdi. Mayli. 5 gacha sanayman, tez harakat qilinglar. 1 2 3 4 5 bo'ldi. Bo'ldi. Azizim bo'ldi, to'xtat. Amal Azizbek g'olib, ham katta 3 ta yozibdi, Lola 2 ta yozibdi. Boshqa safar yozishga Bittani sasqab harakat qildi. Ha, sentyabr deb yozibsan. 2018. 2008 esdan chiqdi. Bu akang yozibdi 2016. Mayli, shunday ham birday ko'rib sizlarga sovg'a beraman. Topinglarchi, nima sovg'a Bering. O'zi aytsam topib olasizlar. Eng ko'p sizlarga beraman. Marmelad. Yo'q, marmelad ko'p beraman, lekin yana marmeladdan tashqari ikkinchi Toshcha. Yo'q, ikkinchi o'rinda ham turadi. Toshcha. Marmeladni birinchi o'rinda ko'proq beraman. U narsani ikkinchi o'rinda beraman. Mayli, Toshcha. topishlang uchun bir boshi K. Kampit. Yo'q, Nima aytding? K. Oxirgi harfi R. Ikkinchisini ayting. I. Topinglar. Tuxumga o'xshaydi lekin. Kinder. Ha, endi topdi Azizbek. Mana, men senga Baribir birday ko'rasiz. ha, birday ko'raman, lekin baribir ham yutishga harakat qilib, anaqa qilinglar. Masalan, ko'chada bolalar bilan, o'zlaring tinglang bilan o'ynatmoqchi bo'lsam, birday berilmaydi, bilasizlar. 3-shartda ham men g'olib. 3-sharti sharti ham bormi? ha, 5 gacha ham bor. Voy, tamam. Sizlar faqat yutishga harakat qilinglar. Hop biladi.